Fransuz tilidan B1 daraja darslari. Bonjour, mes super étudiants. Comment ça va? Est-ce que vous êtes en forme? Vous êtes prêts, prêtes? Alors, aujourd'hui, on va aborder un des plus difficiles thèmes de la langue française, subjonctif passé. Alors, si vous êtes prêts, on commence. Assalomu alaykum Fransuz tili ixlosmandlari. Siz tayyormisiz? Motivatsiyangiz kuchlimi? Bugun biz fransuz tilini eng murakkab mavzulardan birini o'rganamiz. Bu subjonctif passé mavzusi. Agar tayyor bo'lsangiz, unda ketdik. Alors, subjonctif passé. Esingizda bo'lsa, bundan oldingi darsda biz subjonctif présent mavzusini o'rgangan edik. Endi esa biz xuddi shu, demak, maylni o'tgan zamonini o'rganamiz. Demak, har doimdagi birinchi bo'lib biz nima haqida gapiramiz? Buni yasalishi, ya'ni former. Qanaqa qilib former qilish mumkin ekan? On forme le subjonctif passé avec les auxiliaires avoir, être, conjugué au subjonctif présent et suivi du participe passé. Le subjonctif passé de la majorité des verbes se forme avec avoir. Demak, subjonctif passé bu demak murakkab zamon. Esingizda bo'lsa, passé composé masalan, xuddi shunaqa zamonlardan biri va u ko'makchi fe'l yordamida yasaladi. Har doimdagi yoki ko'p hollardagi bizning ko'makchi fe'llarimiz bu avoir va être fe'llari. Endi esa, demak, bu maylda biz avoir va être-ni subjonctif présent shakliga qo'yamiz va undan keyin tegishli fe'lning participe passésini ulab ketamiz. Alors, l'auxiliaire être est employé. Esingizda bo'lsa, être bilan silinadigan fe'llar o'zi bir qator bo'ladi-da. Voilà, esingizda tushirib olamiz. Bu avec le verbe de mouvement, d'état ou de changement d'état suivant. Ya'ni ko'pincha mouvement, qanaqadir harakat, état, holat yoki changement, qanaqadir o'zgarishni bildiruvchi fe'llar bilan être ko'pincha ishlatiladi. Mana ulardan qaysi biri? Masalan, naître, mourir, aller, venir, monter, descendre, arriver, partir, entrer, sortir, apparaître, devenir, passer, rester, retourner, tomber et leur forme composée. Par exemple, revenir, rentrer, remonter, redescendre, repartir. Ya'ni, xuddi passé composéda biz ta'kidlaganimizdek, bu yerda ham aynan o'sha harakatni bildiruvchi fe'llar, mana o'sha bir qator fe'llar aynan être bilan tusilinadi. Va albatta ulardan hosil bo'lgan fe'llar ham. Masalan, venir fe'lini revenir shakli fe'lida yoki entrer-ni rentrer va hokazo. D'accord. Voilà un exemple. Sizlarga bitta misol. Que je sois allé. Ya'ni biz être fe'lini hozir subjonctif présent shakliga qo'ydik va aller fe'lini participe passésini ishlatdik. Un info. Ya'ni har doimdagi o'zini kichkina nyuanschalari bor. Si le verbe descendre, rentrer, entrer, remonter, monter, retourner et sortir sont construits avec complément objet direct, on utilise l'auxiliaire avoir. Cela implique souvent un changement de signification. Yani, descendre, rentrer, monter, remonter, retourner, sortir fe'llari. Ulardan keyin biz complément objet direct, ya'ni vositasiz to'ldiruvchini ishlatgan holimizda biz uni avoir fe'li bilan tusilarkanmiz. Albatta, bu signification, ya'ni ma'nosini o'zgarishiga olib kelar ekan. Mana misol har doimdagi. Il faut que vous soyez sorti avant 2 heures. Ya'ni bu yerda vositasiz to'ldiruvchi yo'q. Ya'ni kerakki siz soat 12 dan oldin chiqib ketishingiz. Ya'ni siz chiqib ketasiz, shuning uchun vous soyez sorti. Ko'rganingizdek, biz être fe'li bilan tusiladik. Être ni albatta biz subjonctif présent zamoniga qo'ydik va sortirni
particip passé shaklini ishlatib, undan tashqari uni mosladik ham, ha? Shunga ko'plik bo'lgani uchun s qo'shdik. Endi keyingi gapga e'tibor bering. Il faut que vous ayez sorti les carottes du frigo avant le dîner. Ya'ni siz sabzilarni, ko'ryapsizlarmi? Bu yerda sabzilar komplement objet direct, ya'ni vositasiz to'ldiruvchi bo'lib keladi-da. Siz sabzilarni chiqarishingiz kerak. Birinchi misolda o'zingiz chiqishingiz kerak edi, ikkinchi misolda sabzilarni frigodan, ya'ni xolodilnikdan, muzlatgichdan olishingiz kerak ekan. Ko'ryapsizlarmi? Bu yerda aynan harakat demak o'sha komplement objet directga o'tgani uchun biz bu fe'lni avoir fe'li bilan tislaymiz. La négation encadre l'auxiliaire, il se place avant et après être ou avoir. Dans le cas d'un verbe pronominal, la négation se place avant et après le bloc pronom auxiliaire. Ya'ni inkor shaklida biz har doimdek, demak bu turdagi zamonlarda biz inkor qismchalarini être yoki avoir ko'makchi fe'llarni atrofiga joylar ekanmiz. Je regrette que nous ne soyons pas partis en vacances en Bretagne. Ya'ni men afsusdaman nimadan? Biz o'sha Britaniyaga demak ta'tilga bormasligimizdan. Nous ne soyons pas partis. Ko'rganingizdek, bu aynan hozir demak aynan o'sha fe'lni atrofiga bu bo'lakchalarni joylashtirdik. Je suis contente qu'il ne soit pas trompé dans son calcul. Ya'ni men nimadan xursandman, mamnunman. U demak o'z hisobida adashmaganligidan. Ko'rganingizdek, bu yerda ham biz o'sha être fe'lini atrofiga ne va pasni joylashtirdik. D'accord. Endi biroz participe passélarni yasalishini esimizga tushirib olaylik. Le participe passé des verbes réguliers en ER, IR, RE est simple à construire. Ya'ni ER, IR, RE ga tugasa, unda juda ham sodda yasalar ekan. Mana sizlarga misol. Masalan, ER ga tugagan fe'llarning participi E aksenti eguni oladi. Aimer, aimer. Infinitivda agar IR ga tugasa, unda I olarkan. Infinitiv en IR, c'est participé en I. Misol, ya'ni examplimiz bu finir, fini. Infinitiv en RE, bu participe en U bo'larkan. Bunga misol esa vendre, vendu. Endi corps du participe passé bu ham menimcha eng muhim savollardan biri bo'lsa kerak. Ya'ni bu demak shaklni biz yana moslashamiz. Shuning uchun qanaqa bo'lar ekan bu? Le participe passé s'accorde dans certains cas en genre et en nombre. Ya'ni bir xil hollarda genre, ya'ni rodda va nombre sonda ham moslashar ekan. Dans les cas de verbes qui construisent leur passé composé avec l'auxiliaire être, le participe passé s'accorde alors en genre et en nombre avec le sujet de la phrase. Ya'ni nimaga e'tibor berishimiz kerak ekan? Agar fe'llar être bilan tislansa, unda biz sujet bilan, ya'ni ega bilan moslashar ekanmiz. Mana bu yerdagi misolimizga qarasangiz, je ne crois pas qu'il soit allé au studio de la télévision. Ya'ni men o'ylamaymanki u demak televideniyaga boradi deb. Ya'ni il bo'lgani uchun bu bizda demak birinchi bu bizda ko'plik emas, birlik va undan tashqari bu uchinchi shaxs. Shuning uchun buni biz moslamadik. Lekin je ne crois pas qu'elle soit allée au studio de télévision. Endi ko'rdinglarmi farqi nima bo'ldi? Il u o'g'il bola edi, el qiz bola. Shuning uchun biz alleyga qo'shib ketdik, ya'ni o'sha demak rodida biz uni mosladik. Va je ne crois pas qu'il soit allé au studio de télévision. Il endi ko'plikda, shuning uchun biz s qo'shdik. Va agar masalan je ne crois pas qu'elle soit allée au studio de télévision desak, unda biz undan tashqari yana
e va s qo'shamiz. Chunki e bu женский rod uchun, s esa ko'plik uchun. Endi, accords participe passé, yana bir necha hollari bor. Dans les cas de verbes qui construisent leur passé composé avec l'auxiliaire avoir, lorsque le complément d'objet direct, ça veut dire, oui, est placé avant le verbe, le participe passé s'accorde alors en genre un nombre avec ce complément d'objet direct. 3 cas sont possibles. Le complément objet direct peut être un pronom personnel. Par exemple, me, te, le, la, nous, vous, les. Le pronom relatif que ou un nom placé devant le verbe. Oui, c'est dans les interrogations et exclamations. Yani, agar fe'l bizada avoir bilan silansa ham, qaysi holda biz uni demak moslashar ekan. Nima bilan? Aynan vositasiz to'ldiruvchi bilan, lekin hadeb ham emas. Faqatgina u o'sha partisip passivni, ya'ni o'sha fe'lni oldida tursa. Va 3 holda bo'lishi mumkin ekan, ya'ni o'sha vositasiz to'ldiruvchi, ya'ni complément objet direct, pronom personnel, ya'ni egalik shaxsiyda olmosh bilan, shaxs bildiruvchi olmosh bilan, ya'ni me, te, le, la, nous, vous, leni bildirsa, yoki que bilan ifodalangan bo'lsa, yoki undan oldin qo'yilgan demak ot bilan, demak buni hozir biz aniqroq qarab misollarda ko'ramiz. Pourvu que sa famille lui ait souhaité son anniversaire, pourvu que sa famille le lui ait souhaité. Ya'ni bu yerda son anniversaire so'zini biz hozir oldiga qo'ydik, ya'ni uni o'rnini le bilan bosdik va le bo'lgani uchun, mujskoy rod bo'lgani uchun souhaitega biz particip passasiga hech narsa qo'shmadik. Lekin pourvu que sa famille lui ait souhaité sa fête desak, fête so'zi bizda féminin, shuning uchun pourvu que sa famille la lui ait souhaité dedik. Ya'ni la aslida bu sa fête o'rnini bosgan olmosh. Va shuning uchun biz particip passé, ya'ni souhaitani bosladik. Yana qaysi hol bo'lishi mumkin ekan? Dans le cas des verbes pronominaux qui construisent toujours leur passé composé avec l'auxiliaire être, lorsque le sujet et le complément d'objet direct, le pronom sont identiques. Le participe passé s'accorde en général avec le sujet. Ya'ni agar bizda fe'limiz pronomino bo'lsa, ya'ni olmoshli fe'l bo'lsa, unda biz ko'pincha demak être bilan tuslaymiz, o'zi être bilan tuslaymiz va u yerda biz sujet bilan va complément objet direct bilan ham moslashtirish ehtimolimiz bor ekan va aynan ko'p hollarda biz aynan sujet, ya'ni ega bilan moslashganmiz. Mana sizga misol. Il est possible que nous soyons levés trop tard, mais il n'accorde pas lorsque le verbe est suivi d'un code. Ya'ni, shuni ehtimoli borki, biz vaqtli juda ham kech turishimizda nous soyons levés. Ya'ni biz bu yerda nous bilan moslashtirdik, ya'ni demak ega bilan. Shuning uchun ko'plik bo'lgani uchun s qo'shdik. Lekin undan oldin bizda agar complément objet direct turganda edi, unda biz uni moslamagan bo'lardik. Masalan, il vaudrait mieux qu'elle se soit lavé les mains, ou bien qu'elle se soit lavé quoi les mains, mais il vaudrait mieux qu'elle se soit lavé. Ya'ni ko'rganingizdek, agar bu yerda les mains bo'lsa, ya'ni qo'llarni yuvsa degan ma'noda kelsa, unda biz moslamaymiz, ya'ni feminin bo'lsa ham particip passiga biz qo'shmaymiz. Aynan les mains so'zi bo'lgani uchun. Lekin xuddi shu gapni masalan, shunchaki yuvinish ma'nosida ishlatsak, se laver fe'lini unda biz el bilan moslab qo'ydik. Endi yana demak particip passini moslashuvini bir xil o'ziga xosliklari bor. Le participe passé ne s'accorde jamais avec le complément d'objet indirect. U hech qachon demak
vositali to'ldiruvchi bilan moslanmaydi. Je ne crois pas que Marie et Laurent se soient téléphonés. Bu yerda ce complément d'objet indirect, ya'ni telefoni aki bo'lgani uchun biz bu yerda umuman demak moslamaymiz. Les participes passés des verbes suivants ne s'accordent donc jamais. Shunday qilib, keyingi fe'llarni participlari hech qachon moslashmaydi. Bu se téléphoner, se parler, se mentir, se plaire, se sourire, se rire, se nuire, se succéder, se suffire va se rassembler fe'llarniki. Endi, en cas de doute, on peut utiliser une petite astuce pour savoir si le verbe admet ou non un complément objet indirect. Il suffit de transformer la phrase en remplaçant le pronom réfléchi par le complément comme indique ci-dessus. Ya'ni bir xil hollarda agar siz ikkilansangiz, moslash kerakmi yo'qmi, bu vositali to'ldiruvchini talab qiladimi yo'qmi, unda nima qilishingiz kerak ekan? Xuddi misolga o'xshab, demak, o'zgartirish kiritishingiz kerak ekan. Masalan, il se peut qu'elle se soit souris deganda il se peut qu'elle ait souri à qui deb so'rashingiz kerak ekan, à elle-même. Unda, demak, bu yerda biz moslamaymiz. Le a indique qu'il s'agit d'un complément objet indirect. Il ne faut donc pas accorder le verbe. Shunda a, ya'ni à elle-même degani, aynan bu complément objet indirect, ya'ni vositali to'ldirishni talab qilishini bildiradi. Shuning uchun bu yerda biz moslamaymiz. Endi se rendre compte haqida biroz gaplashaylik. Le participe passé de la locution verbale, se rendre compte, ne s'accorde pas avec le sujet car le mot compte est considéré comme complément objet direct du verbe. Se rendre quoi compte? Voilà un exemple. Je ne crois pas qu'elle se soit rendu compte de son erreur. Demak, qaranglar, bu birikmani se rendre compte birikmasi hech qachon moslanmas ekan. Compte bu complément objet direct deb qabul qilinar ekan va shuning uchun har doim o'zgarmasdan qolar ekan. Endi bir nechta mashq bajaraylik. Exercice. Bu mashqlarda siz hozir subjuntiv présent yoki subjuntiv passeni ishlatib ketishingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun daftarlaringizni tayyorlang, ruchkalaringizni qo'lingizga oling va bu mashqlarni ko'chiring va bajaring. D'accord. Pourvu que nous n'arrivions pas trop tard, tu feras des exercices jusqu'à ce que tu comprennes ta leçon. J'ai acheté de la farine pour que vous pouvoir faire un gâteau. Sophie est allée à la fête bien que ses parents le lui interdirent. Jean viendra à condition qu'il finisse son travail. Ya'ni hozir bu gaplarni ko'chirib oling va o'ylab ko'ring. Bu yerda subjuntiv présent ishlatamizmi yoki subjuntiv passé? Bitta narsa esingizda tursin. Demak, subjuntiv présent har doim bir vaqtda bajarilgan harakatni bildiradi, lekin subjuntiv passé aksincha undan oldin bajarilgan harakatni bildiradi. Va har doim o'sha demak asosiy gapda berilgan zamonga nisbatan qo'yiladi. Endi bu mashqni bajarib bo'lgan holda keyingi slaydimizga o'ting. Pourvu que nous n'arrivons pas trop tard. Ya'ni bu hozirgi zamonda subjuntiv présent ishlatdik yoki biroz hattoki kelgusi zamon ma'nosini berishi mumkin. Shuning uchun bu yerda biz subjuntiv présentni ishlatdik. Tu feras des exercices jusqu'à ce que tu comprennes ta leçon. Ya'ni o'sha shunguningcha, o'sha vaqtgacha. Ya'ni bu biroz hattoki kelgusi zamonni ham demak o'ziga oladi, ichiga oladi. Shuning uchun bu holda biz subjuntiv présent ishlatdik. J'ai acheté de la farine pour que vous puissiez faire un gâteau. Ya'ni siz o'sha kelajakda qila olishingiz uchun. Shuning uchun biz bu yerda subjuntiv présent ishlatdik.
Sophie est allée à la fête bien que ses parents le lui aient interdit. Ya'ni ota-onasi undan oldin bunga taqiqlagan, ruxsat bermagan. Lekin Sophie bu bayramga borgan. Shuning uchun bu yerda biz subjonctif passeni tanladik. Jean viendra à condition qu'il ait fini son travail. Ya'ni u oldin ishini bajarish kerak bo'ladi, faqatgina keyin u kelishi mumkin. To'g'ri, bu viendra kelgusi zamonda, lekin subjonktivni shunaqa tomoni borki, hattoki bosh gap bizda kelgusi zamonda tursa ham, ammo u harakat o'sha harakatdan oldin bajarish kerak bo'lsa, demak, shu bo'ysunma gapdagi gap subjonktiv passiga qo'yiladi. Chunki oldin bu ishni bitirish kerak. Ya'ni u vaqtda, u momentda bu tugallangan bo'ladi. Shuning uchun bu yerda biz subjonktiv passini oldik. Agar tushunarli bo'lsa, unda sizlarga yana bitta mashq beraman. Je ne pense pas que nous allons au cinéma ce soir. David espère qu'il pouvoir aller à la fête chez son ami. Il semble que le distributeur de monnaie est en panne. Je préfère que tu venir déjà à 8 heures. Nous avons décidé que vous partir en vacances en France. Demak, bu hozir gaplarni ko'chiring, bajarishga harakat qiling va shuni esingizda tuting. Demak, mana zamonlar moslashuvi degan narsa bor, lekin subjonktivda biz faqat bitta narsaga qarashimiz kerak. O'sha bo'ysunma gapdagi harakat asosiy gapdan oldin bajarilishi kerakmi yoki u bilan baravarigami yoki keyinmi hattoki. Shunga qarab, agar oldin bo'lsa, biz har doim subjonktiv passivni tanlaymiz. Hattoki asosiy gapda, bosh gapda, hattoki kelgusi zamon turgan bo'lsa ham. Ya'ni shuni o'ylagan holda qo'ying va hozir pauzaga qo'yib, bajarganingizdan keyin davomini ko'rib, o'zingizni tekshirib oling. Je ne pense pas que nous allions au cinéma ce soir. Ya'ni men o'ylamaymanki biz bugun boramiz deb, ko'rasizlar, bu ko'proq kelgusiga taalluqli, shuning uchun biz bu yerda subjonktiv présent tanladik. David espère qu'il pourra aller à la fête chez son ami. Umid qilyapti bora olishiga, ya'ni bu ham ko'rganingizdek kelgusida, shuning uchun biz bu yerda subjonktiv présent tanladik. Il semble que les distributeurs de monnaie sont en panne. Ya'ni bu yerda nima uchun biz son tanladik? Chunki biz ishonch bildirganimiz uchun. Je préfère que tu viennes déjà à 8 heures. Men shuni afzal ko'rardimki, sen kelishingni. Ya'ni u ham kelgusida, shuning uchun biz bu yerda hozir subjonktiv présent tanladik. Va 5-chi gapimizda nous avons décidé que vous partirez en vacances en France. Ya'ni nous avons décidé. Mana 3-chi va 5-chi gapda e'tibor bering, bosh gapni ma'nosi undan keyin nima ishlatilishiga ta'sir qiladi. Bu esingizda bo'lsa, subjonktiv présent mavzusini o'rganganimizda aytgandikki, demak, shunaqa birikmalar bor, ulardan keyin albatta subjonktiv ishlatiladi. Lekin xuddi shu birikmalar boshqacha holda, masalan, inkormas bo'lishli holda, juda ham ko'p ishonch bildirsa, unda biz undan keyin indikativ amalini ishlatamiz. Mana aynan il semble que, ya'ni u bunga amin. Shunga o'xshavatda juda ham ko'p ehtimoli bor. Shuning uchun biz bu yerda indikativ ishlatdik. Demak, bunga juda ham e'tiborli bo'lish kerak. Ya'ni qaysi holda subjonktiv ishlatamiz? Faqatgina qachonki biz turli xil tuyg'u, o'zimizni xohish, istaklarimizni bildirganda va shuning uchun subjonktiv présent mavzusidagi birikmalarni yodlash esingizdan chiqmasin. Hozir esa bu mavzu bizni mana yakuniga keldi. Men sizlarga bon chance tilab qolaman va à bientôt dans la prochaine vidéo deb qolaman. Madame Gulfiya.